Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Mustafa Adabi Hafizahullah'ın Ahkamun Nisa kitaplarından Cenaze kitabını okuyotgandik. Ötken derste uliknin tırnağlarını alış ya ki onun tükülerini alış koltuk asıdan, ekindik asıdan bu caiz mi ya ki hükmünü mü bunlar sana şu hakkıda. Biz bu narsada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan buyruqni ham qaytarig'ini ham bilmaymiz. Bu asli joizlik hukmida qoladi demek. Ya'ni masalan tirik odam olish kerak-ku, to'g'rimi? O'lganda buni olmaylar degan joy yo'qmi? Demak, o'likdan ham olsa ishlasa qilmaydi. Chunki mana yuvyapmiz-ku. Yuvganing nima foyda deyishim mumkindir aslida. Yuvyapmiz. Shunga qaramay endi tuklarni olishligidan ham hech qanday yomonligi yo'q. Bu mayitning manfaatiga qaratilinadi. Ya'ni agar bunday olishga imkon bo'lsa olinadi. Agar mayitga ozor bo'lsa, masalan, ba'zi uliklar 2-3 kun qolib ketadi, qarovsiz. Endi uni olaman desangiz, yirtilib ketadi u. Tuklarni olaman desangiz, unda tegilmaydi. Yangi vafot etgan odam masalan, yuvilyapti. O'sha paytda bunday tuklarni olib borishlikda zarar yo'q. Yoki tirnoq bo'lsa, tirnoqlarni olib borishlikda. Shu uchun ham aslida o'zi odam o'lganda sizni birovlar ko'rib o'sha yerda, shu birovlar tukizda olib, shunaqangi xijolatlik holatiga tushmasligi uchun odam o'zi doim toza yurish kerak. O'lib qolsa, hozir uyat endi u narsa, hamma yog'i tuk bosib, shunaqangi tirnoq uzib o'lsa odam. Bu narsada aslida joiz deyuvchilar yoki balki shu narsani o'lik yuvganda qilinish kerak deyuvchilar Hubayb radhiyallohu anhu ni qatl qilingan qissasidan dalil olishadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bu narsa. Hubayb, Zayd ibn Dasina degan musulmonlarni kofirlar ushlab olib, olib ketib qolganda asir olib. Keyin kofirlar otalari Badrda ularni qatl bo'lgani uchun musulmonlardan alamini olgan bulardan. Jumladan mana Horis ibn Amir ibn Nawfal degan odam u o'sha Hubayb uni o'ldirgan bo'lgan. Keyin uning o'g'illari Hubayb ushlab olgandan keyin endi o'chimizni olamiz degan. Badr kuni o'ldirganligi uchun otalarini. Hubayb shunda ularnikida bir necha kun turgan asir bo'lib, ular endi o'ldirmoqchi bo'lishganda Hubaybni kofirlar. Hubayb ustara so'ragan. Xorisni ba'zi qizlaridan ustara beringlar, men bir tozalab olay deganlar Hubayb radhiyallohu anhu. Makkada bo'lyapti narsa. Keyin o'sha ustara berishgandan keyin tozalab olganlarda keyin olib chiqib o'ldirishgan ular Hubaybni. Endi shundan mana ulamolar dalil olgan. Ustara beringlar, tozalab olay deyaptilar-ku. Mana bu demak sunnat bo'lib qoladi o'sha sahobiydan o'likni tozalash yoki o'zi bir odam o'lishini bilsa ham tozalab olishi. Bu ham bir sunnat bo'lib qoladi ya'ni. O'limga tayyorlanib tozalanish kerak demak odam. Chunki u kishi bilganlar, u kishi hozir mushriklarning ichida hech kim u kishini yuvmaydi, to'g'rimi? Hech kim u kishini kafallamaydi. Ha, u kishini hech kim janozasini o'qimaydi. Shuning uchun o'zlarini o'zlari qilganlar-da, tayyorlaganlar. Yuvinib, nima qilib, tirnoqlarini olib, tuklarini olib tayyorlanganlar. Shuning uchun mikraga namoz ham o'qib olganlar. Xuddiki bu birov u kishiga janoza o'qiganlik hukmidan o'zlariga o'zlari o'qigandek bo'lyaptilar-da endi u kishi. Hech kim o'qimas chunki u kishiga. Mana shundan Imom Bayhaqiy dalil olgan ekanlar, kasal odam tirnoqlari va tuklarini olib yurishligi kerak. O'lib qolsa, birov olishiga hojat qolmasin. Mana bunda ulamolar so'zlari ham kelgan ekan. Abu Xulayba aytganlar. Sa'd radhiyallohu anhu qachon o'lik yuvsalar, ustara chaqirib tuklarini qirar ekanlar. Xuddi shuningdek Ibn Abu Shayba rivoyat qilgan Bakrdan. U kishi agar o'likda bir yomon narsalar, tuklar ko'rsalar, tirnoqlar ko'rsalar, ustara chaqirib uni olib yoki qirqib tashlar ekan deyilyapti mana. Tushunarli, keyingi bobga o'tiramiz. ويجب الستر على الميت المؤمن ويستحب التحديث بجميع الخصال التي ظهرت عليه عند موته او غسله مؤمن o'lganda uni satr qilish vojib ya'ni ayblarini berkitish kerak mu'minni va uni yaxshi xislatlarini gapirib yurish kerak xususan uni o'lganda yoki yuvganda zohir bo'ladigan xislatlarini lekin masalan ya'ni yuvayotuvdik bir xushbo'y chiqib ketdi masalan sasib ketdi demaslik kerakda mo'minni o'lganda
o'layotgandik masalan yuzi yorishib ketdi masalan kulib turibdi ana shunga o'xshagan narsalarni gapirish kerak bu uni ortda qolganlarni xursand qiladi masalan o'lgan odamda ana shunaqa yaxshiliklarni gapirib yomonliklar bo'lsa ham gapirmaslik kerak uni u o'lganni ustiga tepgan qilib atrofdagilarni qiynamaydi uni mana ibn Qudama rahimahulloh mo'ni kitobida aytgan ekanlar yuvuvchi odamga lozim shuning uchun ham bir omonatdagi odam bo'lishi kerak deydiku va uni atrofida hozir bo'lganlarga ham o'likdan agar bir narsalar ko'rib qolishsa yaxshi emas narsalar satr qilish kerak uni aytmasin uni hech kimga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam chunki kim bir musulmonni aybini berkitsa olloh uni dunyo oxiratda aybini berkitadi degan yana masalan bir gunoh ustida o'lib qolish bor odamni to'g'rimi ana shu paytda yomon bo'libdida gunoh ustida o'libdida deb shunaqa qilib gapirib yurmasdan aybini berkitish kerak aksincha masalan qancha odamlar bor nasha chekib o'lib qoladi mo'min namozxon bo'lsa boshqa bo'lsa aytmaslik kerak shuni nasha chekib o'lib qolibdi ichib o'lib qoladi qancha odam masalan qarasangiz zino qilib yotib o'lib qoladi bu narsalarni aytmaslik kerak odamlarga zino qilib yotib o'lib qolibdi deb mo'minmi u namozxonmi masalan aytmang yashiring aybini lekin masalan hozirgi kunda ko'p shunaqa gap so'zlar chiqyapti bir odamlar mana shahid bo'lib ketyapti buni asosan xususan shu jihod maydonidagi odamlar yaxshi tushunish kerak telefondan har xil narsalar chiqib keladi o'lgandan keyin masalan ayollar bilan gaplashgan bo'ladi har xil narsalar ana shuni yomon bo'libdida bechora endi nima bo'larkan endi deb gapirib yurmaydi hamma joyda yoping aksincha hech narsa bo'lmagandek yo'qotib yuboring kerak bo'lsa uni umuman aybini ochmang mo'minmi u namozxon bir dinga xizmat qilib yurgan odammi umuman aybini ochmaslik kerak endi agar bir yaxshilik ko'rib qolsa o'sha o'likni yuvayotganda masalan yuzi yorug' bo'lib tursa o'likni tabassum qilib tursa bu borda bu bo'ladi bu mana shunga o'xshagan narsalarni endi chiqib aytish kerak ich qoralik qilmang bo'zrayib yuravermang chiqib aytish kerak odamlarga yaxshi bo'ldi mana u odam kulib o'ldi deyish kerak masalan yuzi yorishib turibdi ekan deyish kerak toki odamlar rahmat tilashi ko'paysin unga olloh rahmat qilsin zo'r odam ekanda desin duo qilgan bo'ladi odamlar va keyin o'shani yo'liga targ'ib bo'ladi odamlar shunga o'xshashga harakat qiladi keyin ya'ni jamil xislatlariga chiroyli xislatlariga o'xshashlikka odamlar harakat qiladi ibn Aqil aytgan ekanlar endi agar o'sha o'lgan odam dinida aybdor odam sunnatga bir sunnatga ta'na qilgan odam bidat bilan mashhur odam bo'lsa ana uni yomonliklarini izhor qilishdi yomonligi yo'q endi uni yo'lidan ogoh bo'linishligi uchun ana hozir odam ana shuni tushunmaydi o'lgan odamni gapirma deb boshlaydi tog'utni gapirsangiz ham tog'ut desangiz axir rasululloh o'lganni gapirishdan qaytarganlar deydi ha qanaqa deyapti mana qarang meni gapim emas bu ibn Qudama mo'ni kitobida ibn Aqildan olib keltiryaptilar aytyaptilarki dinga ta'na qilgan dinga dushman sunnatga qarshi bitta odam shu bilan tanilgan bir bid'atchi deyapti mana o'lsa keyin uni yomonliklar zohir bo'lsa o'lganda yuzi qorayib ketdi masalan aytish kerak chiqib uni ko'rdinglarmi mana nima bo'ldi ahvolini toki uni yo'lidan ogoh bo'linsin deyapti mana shunga ko'ra demak endi yaxshilik alomatlari ko'rinib qolsa ham unda uni berkitish kerak bo'lsa deyapti subhanalloh qarang naql aytyapti ya'ni aytmoqchiki bitta bid'atchida ham bo'lishi mumkinda endi bu narsa masalan bir xushbo'y hid chiqib ketdi tasavvur qiling o'zi bir bid'atchi bir munofiq endi hamma yoqqa chiqib aytib yurish kerak xushbo'y hid chiqib ketdi shu odamdan deb yo'q deyapti aytma uni deyapti chunki biz odamdan xushbo'y hid sassiq hid chiqqaniga qarab uni iymonini o'lchamaymiz uni manhajiga qarab o'lchaymiz biz yo'lini uni qur'on sunnatga qarab ana shu uchun bitta odamni hayoti qur'on sunnatga to'g'ri kelmaganmi uni o'lganda xushbo'y chiqib ketsa ham odamlarga gapirib yurma chunki sen odamlarni unga aldagan bo'lasan u bilan odamlar ana shu yo'li to'g'ri ekanda bo'lsa nega xushbo'ylik chiqdi deydi xushbo'y chiqyapti endi kiyikni yorsangiz ham kindigida misk chiqadi u jannatiy degani endi bu bilan hal bo'lmaydi masalan ha bu endi kimdir aytishi mumkin sizlar nima bu yerda tarozidan urmayapsizlarmi hozir mo'mindan chiqib ketsa gapir dedinglar endi bu bechoradan chiqsa gapirilmaydimi deb ha bu tarozidan urush emas chunki biz hayotda yashaganiga qarab o'lchaymiz o'lganda chiqqan hidiga qarab emas u ya'ni endi chunki masalan odam o'lganda ming taqvodor odam bo'lsa ham ichidan najosat chiqishligi mumkin qornini silasa boshqa bo'lsa endi yomon odam degani bu chiqadida endi tiriklikda chiqmagan tiriklikda ham chiqyaptiku olloh iso alayhissalom haqida hatto shunaqa degan onasi maryam haqida ovqat yerdi ular degan bu kinoya ovqat yegandan keyin chiqadida u buni hech qanday bir ayblaydigan joyi yo'q ya'ni
Çünkü ne yaptılar? Eğer bir yaşlılık ki okşayan nasıl da kurum kazıyan bidatçılar da etmezlik ki. Çünkü onu yürüge siz adamlar aldıgın bulasın. Bunu bidatı ki adamı ilgeç getirdik olan. Ha olup siz etmeyeniz bilen Allah huzurda etilik şu adam gibi mertebe bu zarar kımaydı ki? İhtimal ulu işten avval tabakı kendi bu bidatıdan. Şu için şu bile çıkıp gitkendi. Biz bu bilen onu yaşlılıkenimizde cehennemiydi mahçumaz mıyız? Ha ihtimal tabakı kendi doğru. Lekin siz etseyiz adamlar onu utmuşiden fakirlenip aldan kaladı yani. Kengi sıfat. Sifat önki iman şafiyem etken ekeli. Müslüman adamda, eğer de onda bir nasıl kurp kalınsa yamanlı gapirilmezlik gerek. Müslüman adam çünkü onu satır kılınışke haklik doğru digerler. Müslüman Müslüman da yaman kurgen nasıl kurulsa satır kılış gerek. Kengi ise ayol kişinin kefen sıfatı hakkıdır. Abu Davud'da rivayet kilgen Ummu Habibi bint Abi Sufyan'dan Zavucu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Leyla bintu Qaif as-Saqafiyye degen ayol aytganlar. Xo'p, yuqorida rivoyat Urvat ibn Mas'uddan ekan, ma'lum emas. Ummu Habibaning qarindoshi ekan. Xo'p, xullas shu Leyla bintu Qaif as-Saqafiyyadan rivoyat qilyapti, o'sha ayol aytadilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizlari Ummu Kulsumni yuvgan ayollar ichida edim. Yuqoridagi Ummu Atiya boshligida ayollar yuvdi. Shular ichida bo'lgan ekan bu ayol. Vafot etganda yuvilganda men ham o'sha yerda edim. Birinchi Rasululloh bizga bergan narsalar sallallohu alayhi vasallam avval ma'atona Rasululloh sallallohu alayhi vasallam al-haqo haqu deb o'tdi-ku bir rivoyatlarda. Haqu, ya'ni Rasulullohni izorlari, belbog'lari bo'lgan. Ichidan uraylar shuni deganlar. Ya'ni Rasulullohni badaniga tiygan kiyim qizlarini badaniga tiyib tursin deganlar. Keyin ko'ylak. Ko'ylak degani mana hozir oddiy hayotda kiyiladigan ko'ylakdek, bitta yelkadan oyoqqacha yopiladigan uzun bitta kafan o'ralinadi. Ko'ylak deganda bu yerda bichilinadi degani emas, ko'ylak shaklida. Ko'ylakdek qilib o'rab qo'yiladi. Ya'ni yelkasidan oyog'igacha ya'ni. Endi kafan degani xullas bitta qilib bunday haligi konfet o'ragandek o'rab qo'yilmaydi uni. U ichidan alohida birinchi o'ralinadi. Mana izor o'ralinadi birinchi. Izor. Ya'ni kindikdan tizzagacha bitta izor o'ralinadi, xususan ayol kishiga. Keyin ko'ylak kiygizinadi unga. Ko'ylak qanaqa bo'ladi? Yelkadan to'piqqacha bo'ladi. Keyin ro'mol o'ralinadi mana, uchinchisi aytilyapti mana. Ximor deyiladi. Chunki ochilib ketishligi bor-da, agar bu bunday bittasi ochilib ketsa, ikkinchisi ushlab qoladi o'shanda. Ro'mol alohida boshiga, ya'ni. Xuddiki tirikligida qanday ro'mol o'ragan bo'lsa, endi qiziqda ayollar mana, baribir o'raysan. Tirikligingda o'lmasang, o'lganingda o'raysan. Qayga bo'ladi ro'mol o'ramay? Endi lekin o'lganda o'ragan foyda bermaydi, shunisi bor. Ro'mol o'ralinadi to'rinchisida. Xo'p, keyingisida milhafa deyiladi. Milhafa degani keyin umumiy yopinchiq bu mana. Dun boshidan oyog'idan da uzun qilib o'ralinadi keyin. Ikkita uchun boylab qo'yadi mana, oyoq bilan bosh uchidan ya'ni. O'sha milhafa deyiladi. So'ngra keyin yana bitta boshqa kiyimga kirgizilgan. Ya'ni ikki qavat qilsa yaxshi shuni, milhafani. İki qavat qilsa, bittagi o'raydi, ustunki yana bittagi o'raydi. Chunki yaxshiroq yopiladi-da. Ha, endi ayol kishiga buncha mana 5 ta bo'lyapti hozir. Izor, ko'ylak, rumol 2 ta yopinchiq bo'lyapti. Izor, ko'ylak, rumol 2 ta yopinchiq. 5 ta kiyimga o'ralinganligi, ko'rasizmi, mana qarang. Ayolni uligi ham qanaqa satr qilinishi kerak. U tirigida endi batariqalo, chunki o'lgan ayolga odatda hech kim yo'q nazar bilan qaramaydi. Lekin shunday bo'lsa ham 5 ta kiyimga. Endi shuning uchun aytayapmiz mana, tiriklik degan ayol kishi bitta abayani kiyimni ustidan tashlab olib, ichida ishtonsiz yuravermaydi. Ko'rinyaptiki hayotda qancha voqealar, masalan, liftga chiqqanda, avtobusga minganda, poyezga chiqqanda, metroga chiqqanda lip-tip tortib ketyapti kiyimini. Hamda ayol kishi ya'ni nomahramlar olib yana qochib qolib ketadi. Ana shunda holiga tushmasligi uchun 2-3 qavat kiyinib yurish kerak, bittasi yetib uzilib tushsa ham, ikkinchisi yopib qoladi. Xo'p, mana shunda aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshikda o'tirardilar. Kafanlarni olib, bitta-bitta uzatib turganlar. Endi qizlarni oldiga kirmaganlarda, yuvilishda endi baribir yalang'och turadi-yu. Kindik bilan tizzagacha yopilsa ham boshqa yalang'och turadi. Shuning uchun kirmaganlar. Uyga-da eshikni oldida uzatib-uzatib turardilar, deyaptilar. Keyingi rivoyat mana Imom Buxoriyda kelgan Ummu Atiyadan. Rasulullohning qizlari vafot etdi. Shunda bizga Rasululloh aytdilar, 3 marta, 5 marta yoki undan ko'p yuvinglar. Agar qancha kerak desanglar, shuncha tohq adat bilan yuvinglar deganlar.
agar forig bo'lsanglar yuvishdan menga bildiringlar deganlar. Biz yuvib bo'lganimizdan keyin Rasulullohga bildirdik. Rasululloh belbog'larini yechdi, yechdilar izorlarini, ya'ni min hiqbihi izorohum. Bellaridan, ya'ni bellaridan izorlarini yechib berdilarda ashir naha iyahu dedilar. Qizimga buni o'ranglar, izor qilib deganlar. İzorlarini yechib berdilar o'zlari. Endi bo'lgan hamma ota qiziga o'zini ishtonni kiygizish kerak degan emas. Bu Rasulullohning tabarruklaridan deyapmiz. Barakotlaridan. Rasululloh endi badanlari barakot. Qizlarga tegib tursa bu yaxshi, ya'ni. Mana yana ayollarda kafan sifatida kelgan ba'zi rivoyatlar. Ibn Jurayj aytadilar, men Atoga aytdim. Ayol kishi nechta kafanga kafanlanadi dedim. U kishi aytdiki, 3taga dedim. Fi salasati aswabin wa sawbun fawqaha tulafu fi. 3ta kiyimga kafanlanadi va 4-inchisi ustidan o'raladi deganlar. 3ta kiyim berdi o'sha, 1-inchisi belbog', 2-inchisi ko'ylak, 3-inchisi yopinchiq, 4-inchisi yana bitta yopinchiq ustidan umumiyroq, ya'ni. Rumolcha dedim, 5-inchisini aytmayapti-ku hozir berdi, ya'ni. Shuning uchun so'rayapti, rumolcha deganda aytdiki, la dedi. Ya'ni endi shart emas degan ekan-da bu kishi. Aslida yuqoridagi rivoyatda o'tdi, rumol o'rasa ham yaxshi. Bu kishi lekin rumolni o'rniga aytgan ekanlarki, bog'ich bilan bog'lab qo'lini uradi, erkak hay'at degan ekan. Ya'ni hali ustidagini bitta qilib keyin rumol o'rash shart emas degan ekan. Endi alhamdulillah, hozirgi zamonda lattaga ehtiyoj unaqangi yo'q. Avvalgi zamonlarda endi kafan ham katta pul bo'lgan. 5ta kiyim o'rash bitta odamga o'lganda ancha qiyin bo'lgan bu narsa. Hozirgi kunda alhamdulillah hamma yoqda bu oson. Kim kerak bo'lsa vaqf kafanlar hamma yoqda qarasangiz masjidlarda, kasalxonalarda turadi. Bu narsaga unaqangi ehtiyoj yo'q, shuning uchun sunnatga muvofiq erkak kishida 3ta kafan, ayol kishiga 5ta kafan bor. Ya'ni 5 bo'laydi, ya'ni. Erkak kishiga 3ta nima? Izor, ko'ylak, bitta yopinchiq. Bo'ldi. Xo'p, ayol kishiga esa izor, ko'ylak, ro'mol, 2ta yopinchiq. Satrliroq bo'lishi uchun 5ta, ya'ni ayol kishiga. Xo'p, keyingi rivoyatlar ham shu ekan, bular tushunarli bo'ldi. Keyingi maslaga o'tamiz. Mana ulamolarda ayol kishining kafani haqida so'zlarini keltiribdilar. Bu ham o'sha gap. Tushunarli bo'ldi. Endi baribir biz buni og'zaki tavsiya berib tushuntirib ketyapmiz hadislarda kelgan sharhi bo'yicha. Buni alhamdulillah hozirgi kunda mana ta'lim tarzida videolarda o'rgatilganlari ko'p. O'shani ko'rsa odam internetdan odamni kafanlash deganda hammasini tushunsa bo'ladi, ya'ni batafsil. Keyingisi kafanul jariya allati lam tahif. Hayz ko'rmagan qizning kafani qanaqa bo'ladi? Ya'ni ayoldek uni 5 qavat qilib o'rash kerakmi yoki oddigina qilib o'rab qo'ysa bo'laveradimi? Qizchani kichkinagina, hali hayz yoshi ketmagan. Ibn Abu Shayba keltirganlar, Hasan Basriydan men so'radim, qiz bola o'lsa, hayz ko'rmagan hali ro'mol o'rab kumish kerakmi deganda yo'q dedi. 3ta kiyimga kumilaveradi erkak degan. Chunki o'zi qizligida ham unga ro'mol hali shart emas edi bu. Tushunarlik. Keyingi faslga o'tamiz. Keyingisi ham shunga o'xshagan fasl, undan keyingisi va idam matat imro'atun muzawwajatun. Agar bir ayol turmushga chiqsa-da o'lib qolsa, uni kafan taklifotlari kimni pulidan bo'ladi? Erini bo'yniga lozimmi yoki ayolning qarindoshlari qilish kerakmi? Endi kimdir bu masalalarga masalan insasi qotmasin, endi o'lganda shu ham endi shunaqa bir ota guruh xodixona bo'lamiz, endi kafan deb bo'lganda endi avval. Va bilmaysiz, ha, bo'lishi ham mumkin. Misol aytaman sizga. Bugungi kunda mana maska pul turarmidi shu koronavirus tarqashdan avval? Pul emas edi, to'g'rimi? Aptekaga kirsangiz qatlanib yotar edi. Hech pul emas edi. A bugun eng qimmat narsa maska, narsa maska bo'lib ketdi. Virus tarqagandan keyin. Ana shunga o'xshab o'latlar, vabolar tarqaganda million-million odam o'lsa, kafan topolmay qolasiz. Keyin odam so'raydi ana shuni, ey deydi, nima qilsak bo'ladi? Bitta kiyimga o'rab ko'maraversak bo'lmaydimi deb odam topolmay qoladi. Ha, hozir siz ofshet vaqtida bu gaplarga insiz qochishligi mumkin. Lekin anaqangi million million odam o'lib ketaversa, unga go'r topolmay qolasiz kavlashga. Va kiyimlar kiyim topolmay qolasiz o'rashlikka uni. Shuning uchun endi mana shunaqa paytda kafan taklifoti yangi turmushga chiqqan qiz o'lib qoldi, kimni bo'yinida u deyapti-ku. Ahlimda ikki xil so'z bor ekan. Birinchisi erga lozim degan ekan, hamma ayolni kafanlari. Qolgan tashvishlari ham masalan haligi go'rkovga pul berish yoki bo'lmasam u o'likni yuvganga pul berish. Go'rlar masalan hozir katta pul. Qabr ba'zi davlatlarda mana yerkam davlatlarda juda qimmat narsa. U bizdekidek ilingan joyga ko'mib ketilavermaydi. Bizda men bilishimcha qabriston pulligi emas. Lekin mana Misrda qarasangiz, Misrda o'zining xalqi
hayotda yashaganda uyga qanday g'am qilsa, o'lganda qabrga shuni g'am qiladi. Qabr yo'q Misrda. Chunki yer yo'q. Hamma yoq izdihom. Ningan joyga qum kitirishga ruxsat ham bermaydi. Maxsus qabr joylari bor, uni uy sotib olganda 20 ming 30 ming dollarga sotib olishadi bitta xonacha. Keyin qavat-qavat qilib hamma oila o'sha yerga ko'muradi bir-birini. Shuning uchun ham qabr pul u yerda katta pul turadi. Hozir mana shunaqa taklifotlarni kim qiladi desa, ba'zilar aytayaptiki, ayol kishi o'lib qolsa eri qiladi deyapti. Ha, ba'zilar aytgan ekanki, u ayolda o'zining moli bo'lsa, o'shandan olib qolinadi degan ekan, nariga merosidan-da. Agar mol qoldirsa ortidan deyapti. Tushunarlik, endi aslida moli bo'lsa moldan olinadi. Chunki o'zi odam o'lganda molda uni birinchi qilinadigan ish shu o'zi. Uni o'zini xarajatlarini yopilinadi uni molidan. Endi agar o'sha moli bo'lmasa er qiladi uni baribir. Sabab dalil bu narsaga er qilishligi. Har xil ulamolar so'zlarini keltirib, biz shuni ixtiyor qilamiz. Er qilish kerak deganini. Sabab shariatda bizda bitta qoida bor. Al-g'unmu bil-g'urmi. Buni biz fiqh darslarida, qoida fiqhiyada ko'p gapirdik. Foyda chiqim evaziga bo'ladi. Shu ayol yashasa hozir kim foydalanadi? Otasimi, erimi? Eri foydalanadi, to'g'rimi? Endi chiqimni ham qiladi. Foyda chiqim evaziga. Shariatdagi bitta qonun shuni bilib oling. Ayol kishi tirik qolsa hozir shundan er foydalanardimi? Tamom, endi uni hamma tashvishini er qiladi. Kasal bo'lsa davolaydi, o'lsa go'r oladi unga, yuvganga pul beradi, kafan oladi, hammasini er qiladi. Chunki er foydalanyapti undan. Ota emas yoki aka emas. Undan o'sha er foydalanyapti. Tushunarli, keyingi faslga o'tamiz. Hal wala yajuzu takfinul mayyit zukur fil harir va yajuz zalika lil unsa. Erkak kishini ipakka kafanlash joiz emas. Bu ayol bo'lsa joiz. Chunki erkak o'zi hayotda ham ipakdan foydalanish joiz emas-ku. Shunga o'xshab, o'lganda ham uni ipak kafanga kafanlanish joiz emas. Ayolga bu narsa joiz bo'ladi. Endi bu narsa o'zi kerakmi deyish mumkin bir kishi ham. Ipak bir qimmat narsa bo'lsa, kerak emas bu. Ulik baribir u yumshoqqina matoyizdan foydalanmaydi. Unga amali foyda beradi. Tillaga o'rab qo'ysangiz ham befoyda unga, gunoh ko'p bo'lsa. Ana shu uchun bunaqangi qilib uni ipakda isrof qilmasdan, oddiy kafanga kafanlanib qo'yish kerak. Oq bo'zga, oq surtga shunaqa narsaga. Ayolga joiz deyilmayapti, endi joiz degani ham qilaver degani emas bu ya'ni. Ana shuning uchun Muhammad menga yoqmaydi degan ekanlar. Ipakka birovni kafanlash kerak emas u degan. Hasan Basri ibn Muborak soqlar ham shunday degan ekanlar. Hop, ba'zilar buni hayotlikka qiyoslab joiz degan ekan, aytayapti. Joiz degan qil endi degan emas bu. Ha, xo'p, boshqa narsa yo'q endi. Mayli, shunga o'xshagan holatlarda. O'zi biz bu narsani tushunaylik. Yuqorida biz erkakka 3 kafan, ayolga 5 kafan deganimiz imkoniyat vaqtida. Agar imkoniyat yo'q bo'lsa, o'rab qo'yilishi kifoya. Ko'rinmasa bo'ldi. Shundoq o'rab qo'ylanib, kumorlaveradi. Hatto adolga o'rab kumorsa ham bo'laveradi. Uni oq bo'lishi ham shart emas aslida, lekin endi imkoniyat bo'lsa, oq narsa erkakka 3 qavat, ayolga 5 qavat yuqorida aytilgan kayfiyatlarda bo'linishligi yaxshi bo'ladi. Keyingi fasl karohiyatu tibaun nisa'i lil janais. Ayollar janozaga chiqishlari makruhligi. Makruh deganda harom degan ma'nolar bor. Janozaga chiqish deganda ham janoza o'qish ham, janozani kuzatish ham kiradi. Ya'ni borib janoza o'qmaydi ayollar. O'z janozani kuzatmaydi ham qabristongacha. Chunki hayotda ko'rilyapti, odatda yig'isig'i qilmay qo'ymaydi ayol zoti. Baqir chaqir qilib o'shida osilib tovutga, ana shunaqa narsalarni qilib, hammani xunob qiladi, o'likka ham azob beradi. Shuning uchun ham ayollar janozaga chiqmaydi deyilgan. Keyin bu narsani o'zi odam mana qabristonga borib bir o'likni yuziga tuproq tortilayotganini ko'rsa, erkak odamni ham o'zi yuragi dosh bermay g'alati bo'lib ketadi odam. Tasavvur qiling, odam kumorlayapti ya'ni. Kechagina yurib oldimizda. Odam bunda o'zini irodasini boshqara olmay qoladi. Ayol bo'lsa batariqol o'sha yerda dod faryod qilib osilib qabrga tushib olib yig'lab qo'ymayman deb ana shunaqa qilib to'pon qiladi. Shuning uchun ham qaytariladi. Ana Imom Buxoriyda hadis kelgan. Ummu Atiya radhiyallohu anha aytganlar. Nuhina an ittiba'il janais va lam yu'zam alayna. Janazalarga ergashishdan qaytarildik, bizga azm qilinmadi. Xo'p, nima degani azm qilinmadi degani? Ikki xil tafsir bor buni. Ba'zilar aytganki, janaza bizga farz qilinmadi degani. Ya'ni bizga shart emas janazaga borish. Ikkinchi tafsir
Bizga bu narsa qattiq qaytarilmadi. Qattiq qaytarilmadi azm qaror bilan. Ya'ni bormanglar deyildi. Bundan chiqadiki, borsa unaqangi darajada katta bir gunoh qilgan bo'lmaydi deb tushungan ba'zi ulamolar buni. Lekin ba'zi ulamolar aytganki, bu ummati yana tushunchasi o'zlari. Agar shunaqa tushunsak hadisni. Chunki Rasululloh aytdilar demayapti kishi. Ha, endi unaqangi qattiq qaytarilmadi deb. Qattiq qaytarilgan, qattiq qaytarilmaganligini kishini o'zlarining tushunchasidan kelib chiqqan bo'lsa. Shuning uchun mana buni ba'zi ulamolar aytgan ekanlarki, karohatut tanzih degan ekanlar. Karohatut tanzih. Lekin bunga ba'zi ulamolar raddiy bildirgan. Yo, u karohatut tanzih deganda, ya'ni makruh tanzih demaymiz biz. Harom deymiz, chunki ochiq dalillar bor. Masalan, la'natlandi deb kelgan-ku, qabristonga chiqadigan ayollar. Yaxshi uchun chiqmagan yaxshi. Keyingi hadisda keladi buni Imom Ahmadda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir janozada edilar. Shunda Umar bir ayolni ko'rib qoldi, unga qarab qichqirdi, "Nima qilyapsan?" deganda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda, "Qo'y uni ey Umar. Ko'z yig'laydi. Nafs endi musibatlanganda va ayriliq yaqin" deganlar. Ya'ni endi yig'laydi-da qo'y deganlar. Endi bu hadisdan hozir ko'rib turibsizki, mana janozaga chiqyaptilar, ayolni ko'ryaptilar. Shuda endi ayollar janozaga chiqishligiga dalil chiqadimi? Rasululloh unsiga qo'y deyapti Umarga mana, yig'lasin deyaptilar. Bu birinchidan masalan qaytarilishdan avval bo'lgandi. Ikkinchidan hadis isnodi bunaqangi darajada sahih emas o'zi, ixtilofli ekan. Uchinchidan bu masalan shundoq uyiga yaqin bo'lgan, shunday chiqqan bo'lgandir. Endi umuman uydan chiqmasin deyilmaydi-ku endi. Bunday janozaga ergashib borish o'sha qasqimni yuqorida qaytarildi. Endi biz bunaqa qilib ta'vil qilishligimizga majbur qilgan narsa hadislar bor, chunki la'analloh zairatul qubur yoki zavvaratul qubur degan qabrlarni ziyorat qiladigan ayollarni Alloh la'natlagan degan. Endi tanbih mana. Ummatiya, o'sha o'lik yuvuvchi sahobiya Rasulullohdan bir janoza fazlida hadis rivoyat qilganlar. Kim janozaga hozir bo'lsa, unga janoza o'qilguncha unga bir qiyrot tog'dek ajr bor deganlar, qiyrot tog'dek degan. Kim unga hozir bo'lsa dafn qilinguncha unga ikki qiyrot, ikkita tog'dek ajr bor deganlar. Endi o'lik yuvuvchi sahobiya ayol bu hadisni rivoyat qilgandan ba'zilar ayollar ham shunday ajrga ega bo'ladi deb o'ylash mumkin. Shuning uchun aytyaptilarki, bu erkaklarga bu. Ayollarga emas bu ajr. Hofiz ibn Hajar ana shunga ishora qilganlar va boshqa ahli ilmlar. Mana bunda salaflardan kelgan ba'zi asarlar. Ibrohim ibn Nahoiydan keladi, o'sha aytgan ekanlar. Agar janozaga chiqishsa ayollarni ustidan ehidi qulab chiqishar ekan. Mana. Agar unchalik qattiq bo'lmaganda bu darajada qattiq olish nima kerak bor edi. Shuning uchun aytayapmiz, ummatiyadan kelgan u gap bizga azm qilinmadi deganini ma'nosi nima edi? Bizga janozaga chiqish shart qilinmadi degan. Ha, bo'lmasa ehidi qulab chiqmaydi sahobalar. Ibrohim Nahoiy palonchalar unday qiladi deganda sahobalar nazarda, tobiin shu ya'ni. Xuddi shuningdek mana Hasan Basri Muhammaddan ham keladi. Ayollar janozaga ergashlikni yoqtirishmasdi ulamolar deyishgan. Mana Suvayd aytgan ekanlar, ayol kishi uyining eshigidan nariga o'tmaslik kerak janozada deganlar. Mana Masruhdan keladi. قال رأيته يحس التراب في وجوه النساء في الجنازة. مسروق ابن مسعود تايت كيلر الله علمه داش مثلا. يكي راوي مسروق تايت ياب. خلاص صحابلر جنازه كي چقان ايالر ده يزوغي تپراق سيپر كان. ولر كتر كيلر ارجعنا قايت اللر دي لر كان ايالر كان. قايت سلر جنازه عف كتشر كان. اگر ايالر قايت مسلر ارکي كي اوزار قايتب جنازه تشب كتر كيلر. Shu darajada boyga ko'milib bo'lsam. Endi bunday qilgan tabiiy ayollar ko'monmaydi. Tabiiy ayollar ketgan ya'ni. Va keyingi rivoyat Atoga aytilgan ekan. Ibn Jurayj aytayapti. Ayollar janozaga chiqishiga nima deysiz deganda bu fitna qilishadi degan. Ya'ni fitna bo'ladi. Birinchidan yuqori aytganimiz ayol kishining o'ziga fitna bu. Ya'ni o'likni ko'rib talvasaga tushib boshqa bo'lib. Ikkinchisidan erkaklarga qabristonga boringlar, o'lik ko'minglar deyildi-yu, ikki qiyrot ajr olasizlar. Chunki odamga oxiratni eslatadi bu, to'g'rimi? Endi u yerda bitta ayol masalan o'tirgan bo'lsa, endi o'sha yerda ham chalg'itadimi odam? Erkakka
iki qiyrot berib janozada ishtirok etishlikka targ'ib qilinganini bitta ayol barvol bir pul qiladi dedi. Erkak odam shunaqa ayolni ko'rdimi bizdan hamma oxiratlar esdan chiqib ketadi. Hozir endi ko'ngillar yumshab o'likka qarab oxirat eslab tursak, o'sha yerda ayol yig'lab o'tirgan bo'lsa. Uning ustiga u talvasaga tushib odatda o'ziga qaramaydi. Oyog'i ochilib ketgan, sochi ochilib ketgan, qad-qomati bilinib ketgan osilib o'likka masalan. U odamni fitnalaydi, erkak odamni. Shunday bir imtihon o'rnida yoki mana bunaqa ibrat o'rnida odamni qalbiga shunaqa shahvat kirgizadi. Xo'p, keyingi boblar ham mana ayollar janozalarda ko'tarishligi, shunga o'xshagan masalalar hali davom etar ekan. Shu yerda to'xtaymiz, keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz. Alloh alam. Bismillahirrohmanirrohim. Shayx Mustafa Adabi hafizahullohning Al-Jami' fi ahkamin nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz. Bugun 13 aprel 2020 yil. Janoza boblari, jumladan ayollar janoza ko'tarmaydi. Imom Buxoriyda hadis keladi. Said al-Maqburi kishi otalaridan rivoyat qiladilar, kishi Abu Said al-Khudriydan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, agar bir joyga janoza qo'yilsa-da, uni erkaklar ko'tarsa bo'yinlariga, yelkalariga, u o'lgan odam solih odam bo'lsa, aytar ekanki, meni tezroq olib boringlar, tezroq olib boringlar qabrga der ekan. Agar nosolih odam bo'lsa, eh meni holimga voyl bo'lsin, qayerga olib ketyapsizlar meni, deb qichqirar ekan. Uning bu ovozini hamma narsa eshitar ekan. Illo inson eshitmas ekan. Agar inson eshitganda, xushsiz bo'lib yiqilib ularda deyilgan. Bu hadisdan bizni mavzuga tegishlik joyi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana, bir janoza qo'yilsa-da, uni erkaklar yelkasiga ko'tarsa, deyaptilar. Bundan dalil chiqadiki, erkaklar ko'taradi janozani. Ayollar ko'tarsa, chunki avrat ochilib ketishligi mumkin, ko'tarib yoki bo'lmasa mana yig'isig'i qilib, unisiga o'tosh bermaydi ham. Shuning uchun Imom Buxoriy sahihlarida bir bob yozganlar, babu hamlir rijal al-janazata dunan nisa. Janozani erkaklar ko'taradi, ayollar emas deganlar. Keyingi fasl. Ayol kishiga nash qilinishlik kerakmi? Nash nima degani aslida? Biz tomonda tovutlarga qarasangiz, tovutni taxtasini ustida uychasi bo'ladi. Ustida bunday gumbazchasi. Ustiga latta tashlab qo'yadi gumbazni. Tagida o'lik ko'rinmaydi turadi. Ana shuni nash deyiladi. Nash deganda bu yerda tagidagi kirvat aytilmaydi tovutni. Usti nash. Ba'zi ulamolar mana shuni sunnat degan, ayollarga qilinish kerak degan. Chunki shamol bo'lib, boshqa bo'lib ochilib ketmaydi. Ayol keyin baribir kafanga o'ralgan taqdirda ham qomat ko'rinib qolishi mumkin-ku. Ustiga shuning uchun ayol kishini bunday nash qilib qo'yish kerak deyilgan. Bu mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlari Zaynabni qizlar emas, ayollari. Ayollari Zaynabni janozasida shunaqa qilingan ekan. Ya'ni ustiga nash yopilgan deyilgan. Qizlari Fatimani ham bir rivoyatlarda mana Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan ekan. Vafot etganlarda ustiga shunaqa nash qilingan, ya'ni gumbazcha qilib yopilgan. Bizda o'zi shunaqa, men boshqa joylarda bilmayman, bizda shunaqa, o'zi tobut ustiga shunday gumbaz qilib yopilinadi. Xo'p, keyingisi bir ayol o'lsa, qornida bolasi bo'lsa, qimirlab yotgan bo'lsa, nima qilinadi? Kesib olish joizmi shuni? Alloh taolo oyatda aytadi: "Va man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a." Kim bir jonni tirik qoldirsa, butun insonlarni tirik qoldirgandek u. Endi shoyatga binoan mana Ibn Hazm rahimulloh aytgan ekanlarki, agar homilador ayol o'lib qolsa, qornida bolasi qimirlab yotgan bo'lsa, 6 oydan o'tgan bo'lsa, qornini yoriladi degan uzunasiga. Va bola chiqarib yuboriladi, chunki Alloh oyatda mana kim bir jonni tirik saqlasa, butun insoniyat tirik saqlabdi degan. Ya'ni nima uchun endi 6 oy? Chunki undan kamida yashamaydi o'zi. Olib chiqqanining foydasi yo'q. Bu ayolning qornini yorib o'ligida endi bunaqangi darajada qilishga hojat yo'q. 6 oydan ko'p bo'lsa umid bor. Yerib ketishligiga, shuning uchun ham qornini yorib olib qolinadi. Kim qasddan o'sha yerda agar hozir qo'yib qo'ysa o'lishiga, o'sha bolani ham ayolning qornida. U odam o'ldirgan bo'ladi deb qarang. Chunki bitta odam cho'kiyapti, tasavvur qiling. Qutqarmasangiz odam o'ldirgan bo'lasizmi? Imkoni bo'lib turib qutqarmasangiz, xuddi shunday bu yerda ham odam. Qornida bitta bolacha o'lyapti, qarab o'tirsangiz o'ldirgan bo'lasizmi deydi. Endi Imom Ahmad aytgan ekanlarki, u qornini yormaydi. Doyalar qo'lini tiqib ayolga sug'urib oladi degan ekanlar. Bu to'g'ri gap emas deyapti. Nima uchun? Chunki bola pishmasdan turib bajadondan chiqmaydi u. Sug'uraman deydim. U boshmoshi uzilib ketadi.
o'zi tug'ayotgan ham zo'rg'a chiqadi-ku bachadonni ichidan. Qanaqa qilib uni sug'urib olib bo'ladi? Qo'lni tiqib doya uni. U bolani sug'urib bo'lmaydi unaqa. Shuning uchun mana hozir buni hazm etyapti, momohat bu gaplari to'g'ri emas deyapti. Yo, ikkinchidan endi o'lgandan keyin tirishib qoladi odam. Ichlari hali qotib ketadi u. Suyuqlik kerak chiqish uchun bola masalan qancha uni o'zi tirik vaqtida ona endi qanaqa tayyorlanadi u. Bunday tazlar yerilib, ichlar yo'llar ochilib tug'ish uchun qanaqangi tayyorlanish kerak. A u o'lik tirishib yotdi. Qanaqa qilib ichdan sug'urib bo'ladi? O'lib qoladi bola uni. Biron joyini uzib oladi uni yana. Shuning uchun ham bu gap to'g'ri emas deyilgan. Uni yorib olinadi. Ahmad Shokir ham shunaqa degan ekanlar. Qorinda bola bo'lsa yorib olinadi degan. Vojib deyapti mana. Qonda bolani yorib olish. Endi qanday qilib yorib olamiz desa, endi bu o'sha ishni tabiblarda, doyalarda ish bu qanaqa qilib yorib olishligi. Agar o'sha yerda mana bir doktorni chaqirib kelgansizcha ham bola tiqilib o'lishi mumkin-ku masalan, 1 daqiqadan o'tmaydi o'z odatda 2 daqiqadan. O'z yorib olaverasiz, iloji yo'q. Kesib olaverasiz qornini, iloji yo'q, chunki u doktor kelguncha, tabib kelguncha nafas qisilib o'ladi bola ichida uni. Keyin mana har xil ulamolar so'zlaridan yana menga tasdiq keltiribdilar, tushunarli bu masalan. Keyingi bo'lim janoza o'quvchi odam janozada ayol kishining o'rtasida turadi, ayolga janoza o'qisa. Erkak boshida tursa, janoza o'qiyotgan odam. O'zi biz yana tushuntiraylik, qanaqa turadi janoza o'zi? Qiblaga, imom oldiga, kundalangiga qo'yadi. Janozani kundalangiga. Ya'ni o'likni kundalangiga qo'yadi-da, erkak kishi bo'lsa o'likni bosh tomonida, ayol kishi bo'lsa ayolning o'rtasiga kelib janoza o'qiydi. Ana shu ayolning hukmi. İmam Buhari ve sahihlerde keltirgenler İbn Burayda'dan, kişi Samuratun Cundub radıyallahu anh'dan dediler. Ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortlarda bir ayolga cenaze okudum. Nifası da yani tuğuşu da ulgen ayol idi. Resulullah ortası da turdular şu ayol dedi. Bunun hikmeti değil mi? Ortası da turuşlu idi deyse ayol da yapırak turuş için. Şunun için ortada turlar dedi. Hop uzun savol. Cenazeni aldın ki koyu bu kılıçlıydı mannesini o uzun. Oldinga qo'yib qilishlikni. Imomni barakasi tegsin o'sha namoz o'qiyotgan odamlarga unga. Aslida to'g'ri, uzoqdan turib bunday duo qilsak ham yetaveradi, lekin endi mana janoza o'qiganda duolar eshitilib tursin unga, boshqa bo'lsin. Shu uchun ham oldinga qo'yib o'qilinadi uni. Ana shu uchun ham aslida janozada ruku yo'q, sajda yo'q. Toki o'likka sig'inish bo'lib qolmasin uchun. Bo'lmasa ruku sajda bo'lardi janozada ham. Va Abu Davud rivoyatlarida kelgan Nafi Abu Ghalib aytadilar. Men Mirbat degan joyda yo'lda edim. Bir janoza o'tib qoldi ko'p odamlar bilan. Odamlar bu Abdulloh ibn Umayrning janozasi deyishdi. Men ularning ortidan tushdim. Qarasam bir odam ustida yopinchig'i bilan ketyapti. Otida ketyapti. Boshida bir parcha latta tashlab olgan issiqdan saqlanishlik uchun. Men kim bu dehqon dedim. Shunda odamlar aytdiki, Anas ibn Malik biladi dedim deyishdi odamlar. Keyin janozani qo'yishdi. Anas turdilarda unga janozaga namoz o'qidilar. Men Anasning orqasida edim. Men bilan uning o'rtasida hech narsa to'sqinlik yo'q edi. To'g'ri imomning orqasida turgan ekanda. Va o'sha janozani bosh tomonida turdi. Erkak bo'lganda bu. Erkakni qayerda turadi dedik, bosh tomonida. Va to'rt takbir aytib janoza o'qidi. Juda uzun ham qo'yormadi to'rt takbirlar orasini. Juda qisqa ham qo'yormadi. O'z to'rt takbirda orasi nima o'qilinadi desa, birinchisi Alloh akbar degandan keyin Fotiha surasi o'qilinadi. Ikkinchisi Alloh akbar degandan keyin Allohumma solli ala Muhammad bilan Allohumma baraka ala Muhammad salovat aytiladi. Uchinchi Alloh akbar degandan keyin o'likni haqqiga bilgan duoingiz qilasiz. Erkak bo'lsa ayol, erkak ayol bo'lsa ayol. To'rinchi Alloh akbar degandan keyin ummatan ulilar va musulmonlar haqqiga duo qilasiz, keyin ikki tomonga assalomu alaykum rahmatulloh, assalomu alaykum rahmatulloh salom beradi. Bo'ldi janoza shu. Takbirlarda qo'l ko'tarilishligi shart emas. Ba'zilar ko'taradi deydi, ba'zilar ko'tarmaydi deydi. Mana shu to'rt takbirdan iborat janoza ya'ni. Xullas, ana shu takbirlarda aytayaptiki, juda cho'zib yormadi. Har bittasini yarim soatdan qilmaganda va juda qisqartirib yormadi ham. So'ngra borib o'tirdi. Odamlar aytdiki, "Ey Abu Hamza, Ansoriy bir ayol ham bor, ikkinchi janoza ham bor ekanda. Ayol. Keyin uni olib kelishdi. Ustida naqshi yashil gumbazi bor edi, ayolni ustiga yopilgan ekan. Unga ham janoza o'qidi Anas. Yuqorida erkakka o'qigandek o'qildi, keyin yana o'tirdi. Shunda Alo ibn Ziyod aytdiki, Abu Hamza, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa qilarmidilar? Ya'ni
sizni janoza o'qiganingizdek janoza o'qilmidilar? To'rt takbir bilan. Erkakning boshida, ayolning o'rtasida turarmidilar? Aziza degani o'rta biqin tomonda, ya'ni. Deganda anas ha deganlar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bir Hunayn jangiga chiqdim. Mushriklar ham chiqdilar jangga. Bizga hamla qila boshladilar. Hattoki biz otliqlarimizni orqamizda ko'rdik, ya'ni qochdi degani. Oldingi safdagi otliqlar. Odamlar ichida bitta odam bor edi, bizga shunaqangi hamla qilardi, pachirab tashardi bizni, yanchib ketardi. Ya'ni kofir juda ham shiddatli bo'lganda, bitta kofir hammani o'ldirib yurardi deydilar. Alloh keyin kofirlarni mag'lub qildi. Va bitta-bitta ularni ushlab kelina boshlandi. Ular kelib islomga bay'at beradilar Rasulullohga. Musulmon bo'lib ketgan o'tdi-ku Hunayn jangida. Shunda Rasulullohning ashoblaridan bir kishi aytdiki, "Men nazr qildim ya Rasululloh, agar Alloh shu palonchi odamni ushlab kelsa, ya'ni asir tushib kelsa o'sha odam. Haligi odam bizni kuni bo'yi bugun jangda yanchib yurgan odam. Hammani o'tib qaytib o'ldirib yotadi-yu bir kofir. O'shani ushlab kelsaydik deganlar, Alloh ushlab kelsa shuni, men bo'yin chop tashardim shuni deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sukut qildilar. Demak, bu roziliklarga alomatda bu. O'sha kofirni bo'yin chop tashashligiga. Keyin rostdan o'sha odamni olib kelindi ushlab. Birinchi kun hamma asir tushgan, o'sha ham asir tushgan, hamma o'ldirib yurgan kofir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha odamni ko'rganlardan yoki u Rasulullohni ko'rgandan, "Ya Rasululloh, men tavba qildim Allohga" deb o'rgan. O'ldirishmas meni deganda qarang. Rasululloh indamaganlar, ketib yuborganlar. Unga bay'at bermaganlar Rasululloh, bay'at olmaganlar ham. Toki ana odam nazrga vafo qilsin deganlar. Nazr qilibdi-yu, men o'ldiraman deb. O'ldirsin deganlar-da. Haligi odam o'sha kelgan kofir, ya'ni u yoqdan keladi Rasulullohning oldiga o'tib, yoki narigi nazr qilgan odam ekan. Nazr qilgan odam o'ldiraman deb. Musulmon. Bu yoqdan keladi Rasulullohning oldiga o'tib, shu Rasululloh buyursa-da shuni o'ldirib yuborsam, dedi. O'ldirman nazr qilib qo'ydi chunki. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida Rasulullohdan izn so'ramay o'ldirib yuborishdan haybat qilgan. Chunki musulmon bo'ldim deyapti-ku bu. Tavba qildim deyapti. Rasululloh bo'lsa o'ldirsin deganlarda yuraverganlar, bayatini qabul qilmay. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rdilarki, bu hech narsa qilmayapti. Yurt quruq Rasulullohga qarab nima derkanlar deb. Kim? Haligi o'ldiraman deb nazr qilgan odam. Ya'ni musulmon. Rasululloh keyin bu odam hech narsa qilmagandan keyin uni bay'atini qabul qildilar. Haligi kofirdi, islomga bergan bay'atini. Shunda haligi odam kelgan keyin, nariga uni o'ldiraman deb yurgan musulmon. "Ya Rasululloh, endi men nazr nima bo'ladi?" degan. "Men o'ldiraman deb nazr qilib qo'ydim-ku" degan. "Bu musulmon bo'ldi, endi nima qilaman men?" degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytganlarki, "Men kuni bo'yi shu sen nazringga vafo qil deb bundan bay'at tiyib o'tirdim" deganlar. "Nima yurding shu paytgacha" deganlar. Mana ko'ryapsizmi, Rasululloh demak shuncha odamni o'ldirib osongina musulmon bo'laman deb qutulib ketmasin bu deganlarda, o'ldirsin deganlar. Ha, endi hozir musulmon bo'lsa ham Rasululloh qabul qilmadimi, o'ldirish mumkin ekan demak. Musulmon bo'lsa ham hattoki. Ha, endi odam qo'rqqan lekin, haligi Xolid ibn Valid yoki Usama bitta musulmonni o'ldirib qo'ysa qancha yomonlaganlar Rasululloh. O'shanaqa bo'laman deb qo'rqqanda bu odam. Shunda haligi odam aytgan, "Ya Rasululloh, menga bir ko'z qisib yormabsiz-da" degan. "De, ko'z qisib qo'ysangiz men chop tashardim" deganda. Shunda Rasululloh aytganlar, "Payg'ambar ko'z qismaydi" deganlar. Ya'ni buyursa ochiq buyuradi, buyurish agar to'g'ri kelmasa indamaydi. "Sen o'zingdan bil qilishing kerak" degan. Mana shuning uchun aytamiz ko'p o'rinlarda, fatvo so'rab o'tirilmaydi. Hozir chiqibdi Rasulullohni mazharalarni o'ldirsam bo'lami deydi. Fatvo so'raladigan degan narsa emas u. U aniq uning hukmi, ya'ni. Yoki shunga o'xshagan masalalarda, ya'ni. Xullas, hozir bu qissani Anas radhiyallohu anhu shunchaki qo'shimcha foyda qilib aytib berganlar. Lekin bu yerda hozir bizni bobimizga tegishlik joyi Anas radhiyallohu anhu janoza o'qiganda erkakni bosh tomonida turdi, ayolni o'rtasida turdi, ya'ni. Mana Abu Davudda ham kelgan bu. Va boshqa rivoyatlarda ham kelgan. Xullas, mavzu tushunarli bo'ldi, ya'ni. Keyingi bo'lim ijtimo'u janoizir rijali va nisa. Erkak va ayollar janozalari jamlanib qolsa qanaqa o'qiladi? Masalan, 3-4 ta erkak, 3-4 ta ayol hammasi bitta qilib o'qarsa bo'ladimi? Alohida-alohida o'qish kerakmi? Imom Nasoiyda rivoyat kelgan. Ibn Jurayjdan aytadilar. Men Nofiydan eshitdim, aytdi. Ibn Umar radhiyallohu anhu 9 ta janozaga namoz o'qigan ekanlar birdaniga. 9 ta janoza. Erkaklar
imomga yaqin kelgan tomonda turar ekan, ayollar bo'lsa qibla tomonda turar ekan. Hammasini bir saf qilgan ekanlar. Nima degani bu? Masalan, imomni oldida turadi-yu, birinchi imom oldiga erkakni qo'yadi. Nechta bo'lsa ham. Masalan, 5 ta erkak bo'lsa, 5 ta erkakni qiblaga qaratib qator qo'yib ketadi. Oldinga qarab saf tortadi, ya'ni qiblaga qaratib. Keyin undan uyog'iga ayollarni qo'yadi. Qibla tomonga, ya'ni. Munoqasiga ketavermaydi, namozni saf tortganga o'xshab. Çünkü janoza imomni oldida turish kerak. Shuning uchun namozni saf tortganga o'xshab qator yon-yon ketavermaydi da, oldinga qarab saf ketadi, qiblaga qarab, ya'ni. O'shanda tartib qanaqa bo'ladi? Erkaklar birinchi qo'yiladi, keyin orqadan ayollar qo'yiladi. 9 ta janozaga shuna qilib Ibn Umar janoza o'qigan ekanlar. Ular bir saf qildi degani shu. Ya'ni oldinga qarab bir saf, qiblaga qarab bir saf qildi. Va o'sha yerda ayollar ichida Ummu Kulsum bo'lgan ekan, Alining qizi. Umarning xotini bu, Ummu Kulsum. Va uning o'g'li ham bo'lgan ekan, ona bola o'lgan ekanda. O'g'li Zayd. Ularni ham shu yon-yon qator qilib, ya'ni oldin qilib qo'ygan. İmam o'sha kunda Said ibn al-As edi. Yani imam deganda bu yerda amir nazarda turilgan. Janoza o'quvchi chunki Ibn Umar deyildi-yu. Janoza o'quvchi Ibn Umar, imam deganda bu yerda amir, ya'ni. Odamlar ichida Ibn Umar, Abu Hurayra, Abu Said, Abu Qatada shular bor edi. Bular birontasi inkor qilmadi bu narsaga. Ya'ni sahobalar iqror bo'ldi demoqchi. O'shanaqanga janoza o'qilinganligiga. Yoki vavudiat janozat Ummu Kulsum deganda yangi gap bo'lishi ham mumkin bu yerda. Ummu Kulsumning janozasi yuqoridagi Ibn Umar o'qigan janozadan boshqa. Keyin ya'ni o'shanda imom kim bo'ladi? Imom Said ibn al-As bo'ladi, ya'ni Said ibn al-As. Zarar yo'q kim bo'lsa ham. Xullas mana shuncha sahobiy borib birontasi inkor qilmagan bunaqangi tartibga. Demak, bir tup janozalar bo'lib qolsa, qator qilib oldin qilib qo'yiladi, shunaqangi qilib o'qilinadi. Bu mavzu tushunarli. Endi mana mavzu oxirida bir so'z keltiribdilar. Ma'lumki, janoza duolaridan bir duo bor. Erkak odamni masalan o'lganda janozasida aytilinadiki, Allohumma abdilhu zawjan khayran min zawjihi deyiladi. Masalan, erkak o'lsa, uni haqqiga duo qilishda nima duo qilinadi? Allohim bu erkakka narigi dunyoda bu dunyodagi juftlari ahlidan ko'ra yaxshi juftlar ahlilar bergin deb duo qilinadi o'lgan erkakka. Orta qolib ketgan xotin bolchaqalardan da yaxshi xotin bolchaqalar bergin deb duo qilish kerak. Xo'p, endi ayol o'lsa, ayolga shunaqa deish kerakmi? Masalan, ayol o'ldi. Uni endi duo qilish kerakmi? Bu dunyoda qolib ketgan eridan da yaxshi erlar ber u yoqda deb duo qilish kerakmi? Aytilganki, bu narsa erkak haqidagina aytiladi. Ayolning haqida aytilmaydi. Nimaga? Erkak shohi bo'lmaysiz? Chunki erkakka 2 ta 3 ta ahli bo'ladi jannatda, bir necha ta xotin bo'ladi, ammo ayolga bitta er bo'ladi-ku. Ha shu uchun endi mana er bo'lsa-chi hozir jannatda uni. Hal o'lgan u. Ha siz unga bundan da yaxshisini ber deyapsiz. To'g'ri kimga qilyapti bu? Ana shu uchun ham ayol kishiga bunaqangi duo qilinmaydi. Illo ahli deganda, masalan, qavm qarindosh, bolachaqalarini ber desangiz mumkin. Ya'ni bu dunyoda qolib ketgan qavm qarindosh, bolachaqalardan da yaxshi qavm qarindosh bolalar bergin u yoqda. Chunki u bitta bolaga xoslanmaydi-ku, ya'ni. Shunaqa deyilsa mumkin, ya'ni. Keyingi bo'lim ayollar janoza o'qishligi. Men o'tgan darsda so'ralingan masala bu. Ya'ni janozaga bormaydi, o'zi to'g'ri kelib qoldi. Masalan, masjidda o'tirdi, janoza keldi. O'qiydimi endi ayollar janozaga ergashsa hali aytilindi-yu, qarg'alindi. O'qimay o'tiraveraman endi. Nima qiladi? Imom Muslimda hadis keladi. Abbot ibn Abdullah ibn Zubayr u kishi aytadilar, Oyisha radhiyallohu anha Sa'd ibn Abu Waqqosning janozasi masjidga olib o'tirilishligini buyurganlar. Men ham o'qiyman masjidda deganlar-da. Chunki uydan chiqmagan bo'ladilar-da shunda Oyisha onamiz. Masjidda bo'lsa shundoq uylarda o'tirib xitob qilib olsalar ham bo'ladi. Shuning uchun masjidga olib kiringlar janozasini deganlar. O'qimoqchi bo'lganlar Oyisha onamiz, ya'ni. Endi tashqarida janozaxona bo'lgan. Masjid tashqarisida. Odamlar Sa'd ibn Waqqosni janozasini o'sha tashqarida o'qiymiz deganda Oyisha onamiz masjidga olib kiringlar deganlar. Men ham o'qib olay. Chunki tashqariga chiqishlari mumkin emas-ku janozaga ayol kishiga. Shuning uchun masjidga olib kiringlar deganlar. Odamlar buni inkor qilgan Oyisha onamiz. "Ey, masjidda janoza o'qiymizmi?" deganda. Ana shunda Oyisha onamiz aytganlarki, odamlar bunchalik Rasulullohning sunnatlarini tez unutuvchi bo'lmasalar, axir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Suhayl ibn Bayzo degan sahobiga masjidda janoza o'qiganlar-ku deganlar. Nima qildi masjidda o'qilsa? Rostdan mana bu dalil joiz. Janoza masjidda o'qilmaydi.
Fakat alohida janozaxona bo'lgani uchun odamlar unutib yorgandi sunnatni. Oysha onamiz shunda mana eslatyaptilar. Xullas bizni mavzuga tekshirish joyi mana Oysha onamiz janoza o'qiyaptilar hozir. Balki o'qishni xohlayaptilar. Lekin orqasidan chiqmayaptilar mana qarang. Shuning uchun masjidga olib kiringlar deyaptilar. Chunki masjidga olib kirsalar nima bo'ladi? Oysha onamizni uyi uyur. Masjidni yoni shunday. Uylardan muqtoq qilib yuborsalar bo'ladi kerak bo'lsa, ya'ni. Keyingi rivoyatdan shu ekan, bu tushunarli bo'ldi mavzu. Keyingi bob, man yadkhulu qabra al-mar'ati liyadfinaha. Ayolni kumush uchun qabriga kim kiradi? Uni go'rga qo'yish uchun, ya'ni. Imom Buxoriy rahimahullohni sahihlarida keladi. Anas radhiyallohu anhudan. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlarini janozasiga hozir bo'ldik. Buni ba'zilar Ummu Kulsum degan, ba'zilar boshqa qizlari degan. Alloh alam zarar qilmaydi qaysi qizlari bo'lishdan qat'i nazar. Shunda Rasululloh o'tirgandilar qabrni yoqasida. Men ko'zlari yoshga to'lganini ko'rdim deydilar. Shunda Rasululloh aytdilar, sizlar ishlaringizda shu bugun, shu kecha biror kecha bir shu kechada qo'shilmagan erkak bormi dedilar. Mutti yo'qmi yuqoridagi nima deyim. Shunda Abu Toha men dedi. Mana shu joyimda. Agar bu yerda shu qorafadan maqsad gunoh qilmagan degan ma'no nazarda tutilganda, o'ylaysizki Abu Toha men gunoh qilmaganman deb chiqadimi? Kim buni qilishlikni o'ziga bir loyiq deb biladi? Men gunoh qilmadim deyishlikni. Hech qachon sahobalar bunday demaydi. Shuning uchun bu yerda yoki Rasululloh gunoh qilganmi? Yo Usmon gunoh qilganmi qarang. Ha, ko'ryapsizmi? Aslida agar gunoh maqsad bo'lsa, bu yerda Usmonni o'zini tushiradilar Rasululloh eri mana. Radiyallahu anhu. Yo o'zlari tushardilar masalan. Demak, Rasululloh o'zlari yoki masalan Usmon radhiyallahu anhu qo'shilgan bo'lganlarda shu kecha. Shuning uchun Rasululloh bir qo'shilmagan biroq bormi deyaptilar mana. Mana shunda olib ulamo aytganki, hatto erkakni ekaymiz, ayolni. Ayolni yaqinlari, mahramlari turgan bo'lsa-da, ular qo'shilgan bo'lsa, qo'shilmagan odam tushgan afzal deyishgan. Chunki Rasululloh o'zlari tushmayaptilar qarang mana. Usmon erini tushurmayaptilar. Yoki boshqa bir mana Aliyni boshqani tushurmayaptilar mana yaqinlarini. Tolha, Abu Tolha umuman begona qizlariga. O'shani tushuryaptilar mana. Men deganda o'shani tushuryaptilar mana. Qabrga tushdi va keyin qabrga tushirdi degan qizlarini. Endi chunki u yerda mahram nomahram degan narsaga hojat yo'q chunki hech kim uni ushlamaydi. Bunday masalan kafanini ipidan ushlab tushirsa ham bo'ladi buni. Hech u nomahramni ushlashga to'g'ri keladi deyilmaydi. Har kimda aytishligi mumkin, yuzini ochib qo'yishga to'g'ri keladi deb. Endi u ish emas bu, bunda yuzini ochib qo'yish ya'ni. Bir rivoyatlarda Ruqayya deb kelgan ekan bu. Qizlari o'lgan qizlarini Ruqayya o'lgan deb kelgan. Imom Ahmad rivoyatda ekan bu mana. Shunda Rasululloh aytganlar, "La yadkhulul qabra rajulun qarafa ahlihi al-layla." Shu kecha ahli bilan birga bo'lgan odam ochib kelyapti. Shu kecha ahli bilan birga bo'lgan odam qabrga tushmasin deganlar. Endi xo'p, kishini agar endi mahramlari bo'lmasa ayol kishini masalan, kim mahram eri ya'ni eri bo'lmasa, hozir Zaynab onamiz qissasiga keltiriladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Zaynab binti Jahsh vafot etganlarida Zaynab onamiz to'rt takbir aytib janoza o'qigan ekanlar. So'ngra Rasulullohning ayollariga odam jo'natganlar. Kim bu kishini endi qabrga qo'yadi deganlar. Rasululloh yo'q. Ayollar Rasulullohni kim qo'yadi qabrga? Shunda ayollar aytgan ekanlarki, hayotliklarida u kishini oldiga kim chiqib, kirib chiqib yurgan bo'lsa, o'sha qo'yadi. Mahramlar deganlar degani. Endi bundan olib ba'zilar mahramlar qo'yadi degan. Mana bo'lganda bu ota guruh qozixona qilinadigan masala emas. Agar mahramlar ichida kechasi qo'shilmagani bo'lsa, yaxshi, o'sha qo'ysin. Agar mahramlar ichida kechasi qo'shilgani bo'lsa, begona bo'lsa ham o'sha qo'shilmagan odam qo'ygan yaxshi bo'ladi qabrga, ya'ni ayol kishini. Keyin mana Ibn Hazmning yuqoridagi hadisda sharhini keltirdi, buni biz tushuntirdik o'tgan darsda ham. Vojib deya olmaymiz bu narsani ham biz, ya'ni sunnat. Qo'shilmagan odam, kechqurun qo'shilmagan odam qabrga qo'yishligi sunnat bo'lsa, Ibn Hazm esa buni vojib degan ekan. Endi u kishi zohirligiga borgan, ya'ni hamma narsani zohirni olib vojib deb ketaveradi u kishi. Bu darajada emas, sunnat bu qo'shilmagan bo'lishlik. Hech kim topilmasa endi qarab o'tirilmaydi, ya'ni. Xo'p, tushunarli, shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob. Ayol kishi qabrga qo'yilganda ustini bir satr bilan qarovchilar ko'zidan bekitib qo'yish haqida ekan. Keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz. Alloh xolam.